Qo'qni Samarqand yana bir nufuzli xalqaro tadbirga mezbonlik qilmoqda. 4-5 noyabr kunlari O'zbekiston madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tashabbusi bilan Samarqand marafoni xalqaro xayriya yugurish marafoni o'tkazilmoqda. Ushbu musobaqalarning qizg'in birinchi kun jarayonlari hozirgi lahzamizda. Xabaringiz borki, Samarqand marafoni xalqaro xayriya yugurish musobaqasi O'zbekiston madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tashabbusi bilan 2019-yildan buyon o'tkazib kelinmoqda. Marafonni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad mamlakatimizda madaniyat va san'at muassasalarini inklyuzivlik muammosiga jamoatchilik diqqat e'tiborini jalb etish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, sport turizmini rivojlantirish vazifalarini hal etishga ko'maklashishdan iboratdir. 2022-yilda o'tkazilgan Samarqand marafon yosh toifalari bo'yicha jahon marafoni birinchiligining saralash poygalari ro'yxatiga ham kiritilgan. В этом году он собрал более 3000 участников из 38 стран мира. Bu yilgi musobaqalarda 38 ta davlatdan 3000 dan ortiq ishtirokchilar qatnashyapti. Ular orasida nafaqat sportchilar, balki ko'ngillilar ham ko'p. Samarqand marafonida ishtirok etishga qiziquvchilar soni yil sayin ko'payib bormoqda. Marafonning nufuzi ham oshyapti. Bu katta festival turizmni rivojlantirishga ham katta ta'sir qiladi. Marafonning yana bir ahamiyatli jihati shundaki, ishtirokchilar tarixiy shahar va uning o'ziga xos tarovati shukuhini yugurish orqali tomosha qilib bahra olishga muvaffaq bo'lishadi. Musobaqaning ilk kuni 4 yosh va undan katta bolalar hamda 2 kilometr masofaga yugurish poygalari bo'lib o'tdi. Eng qizig'i bu sport turi. Bu hamma sport turi yosh bolalardan boshlab bizani guruhimizda 85 yasharli yoshlar ham bor. Biz har hafta 3 marta shug'ullanamiz. O'zimizda Toshkentda ekoparkda. Albatta bu kayfiyatimizga yaxshi ta'sir qiladi. Sog'lig'imizga yaxshi ta'sir. Muloqotda bo'lamiz doimo. Bu hammasi albatta bizani ruhiyatimizni ko'taradi. Samarqand xalqaro xayriya yugurish marafonining asosiy musobaqalari 5 noyabr kuni bo'lib o'tadi. Unda musobaqa qatnashchilari 2, 10, 21, 42 kilometr masofalarni bosib o'tadi. Ahamiyatlisi joriy yil marafon dasturiga 5 kilometrga yugurish ham kiritilgan. Avgust oyida biz Buxoroda qatnashdik. Shaxsan farzandim birinchi o'rinda oldim, mana endi Samarqandga. Mana shunday qilib har yili har xil shaharda bo'lganliklari bu birinchidan shaharlarni aylanamiz, ikkinchidan farzandlarimizni ruhiy tarbiyalashga yordam beradi va chempionlikni his qiladi. Ya'ni yaxshi energiya olamiz shuning uchun. 11 kishi, 12 kishi qatnashyapmiz. Ota-ona, mana bugun farzandlarim yugurishib keldi. Ota-onam, men yuguraman, tashakkur bildiramiz. Ko'proq marafonlar bo'lsin. Bayramona shukuhda o'tkazilayotgan marafonda nafaqat sportchilar, balki keng jamoatchilikning ham ishtirok etishi marafon faqat sport emas, balki bag'rikenglik, saxovat, insoniylik targ'ibotchisiga aylanayotganligini ham amalda ko'rsatmoqda. Marafon yakunida musobaqa g'oliblari va sovrindorlari munosib taqdirlanadi va ishtirokchilar uchun konsert dasturlari ham namoyish etiladi.